O'zbekistonning xorijiy mamlakatlar bilan xalqaro hamkorligi tobora kengayib bormoqda. O'zbekiston, Turkiya ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlik turli yo'nalishlarda, jumladan bojxona sohasida ham jadal rivojlanmoqda. Davlat bojxona qo'mitasida Turkiya savdo vaziri bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ayni jihatlar yana bir bor e'tirof etildi. Ayni vaqtda mamlakatimizda bo'lib turgan Turkiya Respublikasi savdo vaziri Ruxsar Pekcan xonim boshchiligidagi delegatsiya Davlat bojxona qo'mitasiga ham tashrif buyurdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev rahbarliklarida olib borilayotgan faol tashqi siyosat natijasida O'zbekistonning xorijiy mamlakatlar bilan xalqaro hamkorligi tobora kengayib bormoqda. Bu O'zbekiston-Turkiya hamkorligida ham o'zining munosib ifodasini topib, turli sohalarda, jumladan bojxona sohasida ham jadal rivojlanmoqda. Davlat bojxona qo'mitasi raisi Murodjon Azimov mehmonni yurtimizga tashrifi bilan qutlar ekan, ikki tomonlama uchrashuv o'zaro bojxona hamkorligini yanada rivojlantirish istiqbollari, bojxona savdo tartibotlarini soddalashtirish, tashqi iqtisodiy faoliyat qatnashchilariga ko'proq qulayliklar yaratish, bojxona ma'muriyatchiligini takomillashtirish va hamkorlikning boshqa bir qator ustuvor yo'nalishlari bo'yicha muzokaralar o'tkazdi. Tadbirda tomonlar O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasi bilan Turkiya Respublikasi savdo vazirligi o'rtasida tashqi savdo statistikasi sohasida metodologik va axboriy hamkorlik qilish to'g'risidagi bayonnomani imzoladilar. Mazkur bayonnomaga asosan bojxona xizmatlari ikki tomonlama savdo yo'nalishida o'z davlatlarining tashqi savdo sohasidagi ma'lumotlari muhimligi, aniqligi va o'zaro mutanosibligini ta'minlash bo'yicha hamkorlik qiladilar. Bayonnoma bojxona statistikasi sohasidagi ma'lumotlarning haqqoniyligini oshirish, tadbirkorlik subyektlari tomonidan tovarlar haqidagi ma'lumotlarni to'liq va to'g'ri deklaratsiyalanishini ta'minlash, shuningdek O'zbekiston Respublikasi va Turkiya Respublikasi bojxona qonunchiligi buzilishi holatlarini aniqlash, ularning oldini olish va bartaraf qilishda samara beradi. Uchrashuvda Ruxsor Pekjan xonim bojxona sohasida o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlashga, bojxona sohasida ilg'or tajriba almashishga tayyor ekanligini bildirdi.